keyingi paytlarda bizda haligi birlagan oshni necha minutda yeb berasan, bitta somsani qancha minutda yeb berasan degan haligi nafsni tuta olmaydigan challengelar ko'payayotgandi-da. Haligi odamga aslida ziyon bo'ladigan challengelar, haligi chekkadan qaraganingda astag'firulloh deydigan challengelar ko'payib ketgandi-da. Yoqa ushlaydigan challengelar ko'payib ketgandi. Lekin mana bunday challengelarga ham mana qo'l urilyapti, ular ommalashyapti. Izohlar keladi turgan gapki, ijtimoiy tarmoqlarda. Yuqorida aytdingiz, ijobiy ham bo'ladi, negativlar ham bo'ladi. Negativlar ham bo'ladimi? Shunga hayron bo'ldim. Qanaqa negativlar? Ijobidan ko'ra negativ ko'p. Nima deyishadi bu? Bu ruhiyatga ta'sir qilmaydi? Ishonishmasa kerak. Ta'sir qiladi. Endi aytdimki, boshida aytib o'tganimdek, ularga sarflayotgan energiyani undan trenirovkamga sarflaganim yaxshi-da. Qaysi ijobiy izohlar kayfiyatni ko'targan, eslab qolganlaringiz bormi? Ota-onangga rahmat, ustozingga rahmat. Men seni motivatsiya oldim, o'shanaqa ijobiy fikrlardan. Negativ yozganlar-chi, o'zlari 10 ta qila olmaydi menimcha. Xo'p, ular 365 ta so'z yozishi mumkin negativ ko'rinishda. Haligi Nasriddin Afandida bir chol obrazi bor-ku. Juda ham o'zi kichkina epizod, lekin e'tiborni hali meni aytdi dersizlar, bularning hammasi nayrang deb haligi yaxshilikka ham yomonlikka ham munosabat bildiradiganlar toifasi, shularning avlodida hozir negativ bildiradi. Jasurbek, endi hozir yana bitta savol sizga. Mana challenge-da boshlaganingizni e'lon qilgansiz. Birinchi kundan boshlab to bugungi kunga qadar siz bilan bab-barobar ushbu mashqlarni bajarib kelayotgan bitta bo'lsa ham inson bormi? Endi hozir nechinchidir bir kundan qo'shilganlar bo'lishi mumkin tabiiy. Men o'zi challenge-da 36-kundan boshlaganman. 36 ta ajjimana qilardim. 36 taga kelganimda o'zi oyoqlarim qaltirab qolardi-da. Keyin sekin-sekin kuniga ajjimana qilib, o'sha 365 kungacha tayyorlanib, hozir lekin birinchi kundan shu boshlagan inson yo'q. Va siz bilan hozirgacha 50, 60, 70 hozir boshlagan bitta shogirdim 65-kunga yetganda, 365 kunga challenge boshlagan o'yin. Obunachilar soni nechanchi kundan boshlab ko'payishni boshladi? Obunachilar soni Instagramda aktiv degan narsa bor. Bir aktivingiz ko'tarilgandan keyin bir to'xtatib qo'ysangiz tushib ketishi mumkin. Men boshlagan vaqtlarim o'zimda durust telefonim bo'lmagan. Akalarimizni telefonidan olib, montaj qilib, o'zi akam telefonidan qo'yib yuborardim. Obunachilar 200 talar chamamda 200 talar edi Jizzaxga kelgan paytim. Onun orasida 1-2 to'xtalish bo'lib qoldi. Keyin iyulda Rossiyaga ishlagan ketib qoldim. Ishlab telefon olib, telefon olgandan keyin u yoqda ishlab, ishdan charchab kelib bo'lsa ham trenirovkani to'xtatmay shu video qo'yib borardim. O'sha Rossiyada sal ko'tarildim-da, musofir bo'ldim. Tushunarli. Endi hozir mana bu efirdan keyin ham sezilarli ko'tarilishi kerak bu suhbatdan keyin. Bunga hissa qo'shayotganligimizdan juda ham xursandmiz. Boya ta'kidlaganimdek, bu yaxshi challenge. Yoshlarga juda ko'pchilik uchun sport bilan shug'ullanishga undov bo'layotgan ekan. Albatta bunda o'zimizning hissamiz bo'lishidan biz ham xursand bo'lamiz, shod bo'lamiz. Endi boya aytdimku 365 talik marra urilganidan keyin o'ylab ko'raman dedilar Jasurbek. Va workout maydonchasida ham ko'p vaqtingizni o'tkazsangiz kerak. Albatta. Meni savolim, ko'pmi yoshlar workout maydonchasida ko'payib borishyaptimi yoki kammi? Yo'q. Ana shu yoshlarni jalb qilishda shuncha harakat qilsak ham yoshlar kamda, 3-4 ta. Mana ota-onalarga mana shu nuqtada murojaat qilishimiz mumkin. Workout maydonchalari har bir mahallada qurilyapti. Jizzax viloyatidagi hamma mahallada demagan bo'lardim, lekin juda ko'pchiligida bor. Aksariyatlarda bor va aynan mahallalarda joylashmagan bo'lsa-da, o'sha yoshlar shaharchasida, oliy ta'lim dargohlarida, maktab hududida bo'ladi albatta. Mana shunday workout maydonchalarida farzandlaringizni bo'lishiga e'tibor qarating. Haligi PUBG o'ynagandan ko'ra bu ancha foydaliroq. Men ishonaman, bir necha millionga yetadi.
bu o'yinni o'ynayotgan yoshlar. Va bugungi kunda yoshlarimizni asosiy nigohi ijtimoiy tarmoqlar, Instagram yoki YouTube'da bo'lar ekan. Mayli, ayni bundan foydalanib biz foydali kontentlar yaratishga harakat qilishimiz kerak bo'ladi. Rahmat aytamiz Jasurbek bugungi suhbat uchun, tashrif uchun va nasib bo'lsa 365-chi demak marrani ham urganimizda sizni yana studiyamizda kutib qolamiz. Urganimizda Birgalikda biz ham endi bu jarayonda ishtirok etamiz, faol g'alabani harakat otasi qilamiz, ko'p pozitiv bo'ladi fikrlarni deyishadi. bildirishga harakat Hop, qilamiz. bo'ldi, Izohlarda hop dedim. Umidjon, xullas bugun anchagina Luqma tashlayapsiz demoqchi. luqma tashlayapsiz. Xo'p, mayli. Jasur, xush kelibsiz. Sizga muvaffaqiyat tilaymiz. Taklif qilganlar uchun Nafaqat bu rahmat. yo'nalishdagi o'sha oliy ta'lim dargohidagi o'qish faoliyatingizda ham va boshqa yo'nalishlarda ham. Va biz davom etar ekanmiz. Oldinda texnik yangiliklar, Suqdamdan yiroqlashmang.